Our lesson today is lesson 97, and the topic of today's lesson is a small blue case. As usual, we'll start with the new words and expressions, so please read after me, okay? Number 1, leave. Leave. Number 2, describe. Describe. Number 3, zip. Zip. Number 4, label. Label. Number 5, handle. Handle. Number 6, address. Address. It is also pronounced address. Address. Number 7, pence. Pence. Or as in brackets, penny. Penny. Number 8, belong. Belong. Number 9, lost. Lost. Number 10, property. Property. Hoş arkadaşlar, yukarıda sözlerin okuluş ahvalını gördük. Hem de meyanları bilen tanışıp çıksak tez bir kadım karanlar. Number 1, leave. Bu qo'yib qo'yish degan gap, masalan, unutib qilib qo'yib qo'yish, qo'yib qo'yish-chi. Bu so'zni arkadaşlar tanıydı. Bunun ketib qilish, ayrilish, ketish degan ma'nosi bor. Okay? Bugungi darsimizda qanday qo'yib qo'yish, ya'ni unutib qilib qo'yib qo'yish, ya'ni qoldirib qo'yish degandek ishlar bir ma'nosi bor bugungi darsimizda. Okay? Number 2, describe. Describe degan tasvirlash. Masalan, sen uni tasvirlab baqa deydi-ku, masalan, so'mkamni yuttirib qo'ydim desa, qanday so'mkadi, tasvirlab baqa deb so'raydi-ku. Okay? Describe, tasvirlash. Number 3, zip. Bu sertma degan gap, masalan, chapanning sertmasi, masalan, so'mkaning sertmasi deymiz-ku, shu sertma, zip. Number 4, label. Bu so'mkalarga yoki kiyim-kechakka esib qo'yadigan belgi bor, shu belgi, label. Number 5, handle. Handle degan tutquch. Masalan, so'mkaning tutquchi bo'ladi, chamdonlarning tutquchi bo'ladi, eshikning tutquchi bo'ladi. Shu hammasini handle deymiz, tutquch. Number 6, address. Yoki address deb o'qidim, men diqqat qilgan bo'lsangiz, bu adres, uyning adresi bor, shu adres, address yoki address. Number 7, pence. Pence degan tirnoq ichiga penny deb yozib qo'yibman. Qarasangiz, nima desangiz, font sterlingninki eng tuvan pul birligi, masalan, xuddi $1 eng tuvan birligi cent bo'lganga o'xshash, font sterlingning eng tuvan birligi, eng kichik pul birligi penny. Endi penny degan shu bir penny, bir bo'lganda penny deb olamiz, masalan, 1 penny deb. Agar 2 yoki 3 bo'lsa, undan jiq bo'lganda pence bo'ldi. Masalan, 2 pennyni, ya'ni tungchan degandek bir gap bu. 2 pence, 3 pence, 4 pence, 5 pence deb oldi. Bir bo'lganda 1 penny deb oladi. 2dan ortiq, 2 yoki undan ortiq bo'lganda ko'pligi pence-ni ishlatamiz demakchi. Number 8, belong. Bu tava bo'lish degan gap. Masalan, bu kitap mening emas yoki bu kitap menga tava emas degan deymiz. This book doesn't belong to me deymiz. Agar u menga tava demoqchi bo'lsak nima deymiz? It belongs to me deymiz. Okay? Belong, tava bo'lish. Number 9, lost. Lost degan yutgan degan gap. Yutgan bu sifat so'zi. Number 10, property. Bu mulk degan gap. Mol mulk degan mulk bor. And the lost property desin bo'ldi, shu yutgan mulk degan gap. Masalan, ba'zi mulozimat o'rinlarida maxsus yutib ketgan narsalarni saqlab qo'ygan bir o'rin bor. Shuni o'shaninki viviskasiga odatda lost property deb esib qo'ydi. Uni kelganda yutgan narsalar, yutgan mol mulklarni saqlaydigan ekan deb berib, o'zining yutgan narsasini so'raydi. Okay? Lost property, yutgan mulklar yoki yutgan mulk. Xo'sh, yuqorida so'zlarning o'qilishi va ma'nolari bilan tanishib chiqdik. Endi biz dialogni o'rganamiz albatta. Dialogni o'rganishdan burun darsimizning temasiga bir nazar solsak, qarang. A small blue case degan gap bu so'z ma'nosi bo'yicha tushunalasiz, tasamas buni tushunish. Bir kichik ko'k rangli chamadon degan gap bu. Bir kichik ko'k rangli chamadon. Xo'sh, dialogni o'rganishdan burun yana qiladigan bir ishimiz nima? Shu dialogni o'rganib bo'lib javob berishga tegishli bir savol bor. Shu savolni ko'radigan bo'lganda qarang. Bu savol nima? Does Mr. Hall get his case back? Da qarasangiz, Hall efendi o'zining chamdinni qaytirib olalamdi degan gapkan bu.
get degan elish, get something back bo'lsa, ma'lum bir narsani qaytarib elish bo'ladi. Masalan, get something degan ma'lum narsa u. Get something degan shu ma'lum bir narsani elish. Endi get something back bo'lib, backni qo'shib desak, ma'lum bir narsani qaytarib elish bo'ladi. Okay? Ya'ni o'zining narsani qaytarib elish deganda gap bu. Qisqasi bu savolning ma'nosi Hol apandi o'zining chandilni qaytarib ola olamdi degan gap. Xo'sh, emas biz kechiktirmay qanday dialogni o'rganaylik savoldoshlar, dialog mana bu darslik kitapning mush beti qarsangiz bor. Undaqda biz hozir o'qiymiz bir qatam, menga agishib o'qiydigan bo'lgansiz jumla, anonki men tushundirmay, anonki biz mashq ishlaymiz, okay? Xo'sh, Mr. Hall nima boshladi? Qarama, birinchi rasmdagi ma o'rinninki ustib qarsangiz, nima deb turdi websitesida lost property deb turdi. Abi nima deb tushundirgandim? Jutgan mulk degan ma'noni bildirdi degandim, lost property. Qarsangiz esib qo'ygan narsalar hammasi qandaq jutgan, ya'ni igisi yo'q narsalar ekan bu. Xo'sh, Mr. Hall ashaga kelib, mulozimatchiga yoki kutkuchiga qandaq bunda deydi, qarang. O'qishni boshlayapmiz, menga agish bir qatim o'qib chiqing. Mr. Hall bunda deydi. I left a suitcase on the train to London the other day. Yana bir qatim, I left a suitcase on the train to London the other day. This attendant, yani mulazim kutkuchi degan gap bu. Nima deydi? Can you describe it, sir? Can you describe it, sir? Digante Mr. Hall nima dedi? It's a small blue case and it's got a zip. Yana bir qatim o'qiyman, qarang. It's a small blue case and it's got a zip. There is a label on the handle with my name and address on it. There is a label on the handle with my name and address on it. This attendant nima sordi? Is this your case? I'm sorry, is this case yours? Is this case yours? Is this case yours? Deb sorsa, Mr. Hall nima dedi? No, that's not mine. No, that's not mine. Deb javob berdi attendant qilib, what about this one? What about this one? Deb bo'lib, this one's got a label. This one's got a label. This is Mr. Hall qilib, let me see it. Let me see it. This attendant dedi. What's your name and address? What's your name and address? Deganda Mr. Hall nima dedi? David Hall, 83 Bridge Street. David Hall, 83 Bridge Street. This attendant nima dedi? That's right. That's right. D.N. Hall, 83 Bridge Street. D.N. Hall, 83 Bridge Street.
£3.50, please. £3.50, please. This is Mr. Hall and Dedo. Here you are. Here you are. This is attendant. Thank you. Thank you. Digante Mr. Hall ko'pab 7-chi rasm qarsangiz attendant da kenig burilib mangante Mr. Hall nim dedi. Hey. Hey. This is attendant. What's the matter? What's the matter? Dedi under Mr. Hall ko'pab. This case doesn't belong to me. This case doesn't belong to me. Depulub, you've given me the wrong case. You've given me the wrong case. Xo'sh, yuqorida dialogninki o'qilishini ko'rib savg'ishlarni ma'nosi bilan tanishib chiqsak, qarang. Mr. Hall unda boshladi gapni, lost property degan o'ringa kelib, ya'ni yutgan mulklar degan o'ringa kelib, kutkichidan deb so'radi. I left a suitcase on the train to London the other day, dedi. So'z ma'nosi bo'yicha tushunsak, qarang. Left degan leave ni o'tgan zaman shakli beryapsiz. Qoldirib qo'yibdiman degan gap bu. Men qoldirib qo'yibman nimani? A suitcase, bir chamdonni deydi. Qayerda? On the train, poyezdda. Nega boradigan poyezd u? To London, Londonga boradigan degan gap. The other day degan nima? Irq kuni degan gap. A kuni degandakchi. Other degan bashqa degan gap. Xo'sh, boshqa kuni, ya'ni a kuni deb olamiz bu tilda. Okay? Xo'sh, bu jumlani nima deb tushunsak ular oldikayni qo'shib, men a kuni Londonga boradigan poyezdda bir chamdonni qo'yib qo'yibdiman desak bo'ldi-ku. Okay? Unutib qolibman demakchi bu. Attendant deb so'radi. Can you describe it, sir? Can you describe it degan siz uni tasvirlab bera olamsiz degan gap bu. Describe degan tasvirlash. Okay? So tasvirlab bera olamsiz apandim deydi. Desa Mr. Hall nim dedi. It's a small blue case and it's got a zip. Tasavvur majmunini tushunish qarang. It's a small blue case degan u bo'lsa bir kichik ko'k rangli chamdan degan gap bu. Oyada suitcase degan nima ish qilmaydi case deydi. Diqqat qiling, ikkisi bir narsa. Faqat oldida suitcase da to'liq oldi, keyinda qisqartirib ham case deyapti. Mana bunga diqqat qiling. Ya'ni u bir kichik ko'k rangli chamdan deb bo'lib, and it's got a zip. Shundaqla it's got mau pash as got nim deb olgan to'q yodingizda bor. Has got menga qisqartiramiz bu. Has ni qisqartirib ham it's deb got deb bunday yotadi ku. Amaliyotda has got degan gap bu. Has got degan shu has getang, ya'ni bar, ya'ni uning bir sertmisi bor degan gap bu. Ya'ni bu jumlani to'liq nima deb tushunsak bo'ladi? Ravon qilib olsak, nima deymiz? Bu kichik bir ko'k chamdandi, shundaqla uning bir sertmisi bor degan gap bu. Okay? It's got ki pash as has getang, has got degan shu bar degan gap to'g'ri ko'rib bo'lgan bu jumla shaklini. It's got a zip. Uning bir sertmisi bor deydi. Deb bo'lib, there is a label on the handle with my name and address on it. Bu jumla sal g'ayrat jumla. Tunji qatim uchrashdingiz bu jumla bilan bo'lib nima on it degan qismi men hozir tushuntirmay qarang. Oldidan there is ga qaraylik. There is degan nima? Bor degan gap. Ya'ni planiyada qustan narsa bor degandiki bor, bilasiz. There is bor deydi. A label bir belgi deydi. Qayerda? On the handle, tutqichida deydi. Qanday holatda? With my name and address on it. Mening ismim bilan adres yozilgan holatda deydi. Ya'ni tutqichida mening ismim bilan adresim bor bir bor bo'lgan bir nimasi bor deydi. Belgisi bor deydi. So'z ma'nosi bo'yicha olsak, bor bir belgi tutqichida mening ismim bilan adresim ustida bor bo'lgan degan gap. On it. It degani shu label qartilgan. Okay? Shu labelning ustida ismim bilan adresim bor bo'lgan. Shunda bir
shu label, shu nimada demakchi, tutqichda demakchi. U labelning ustida nima bor ekan? Shu meningki adresim bilan ismim bilan adresim bor demakchi. Bu jumlani bir bo'lsa mening taklifim bir qog'ozga ko'chirib olib, o'zingizga ko'zingizga ko'rinib turadigan bir yerga chaplab qo'yib, demakchi uzun ko'p qatim yodlab olsangiz mana jumla shaklini yoki orasidagi ba'zi so'zlarni almashtirish orqali har xil yangi narsalarni tasvirlab sinab boqsangiz o'zingizga texmo tunishlik bo'ladi bu jumla. Okay? Dastlabda bunday qarasangiz sal g'ayrat bir hisoblanadigan bir jumla bo'libmi, there is a label on the handle degan qismi bek oson. Tutqichida bir belgi bor degan. Endi qanday belgi bor? With my name and address on it. Ustida mening ismim bilan adresim bo'lgan degan gap. Shunday bir belgi bor demakchi. Okay? Xo'sh, tutqichida mening ismim bilan adresim yozilgan yoki bor bo'lgan bir belgisi bor degan gap. Bor degan eng oxirida keldi bizning Uyg'ur tilida. Planiyada bunday narsa bor deganki, borni eng oxirida deydigan bir odat bor Uyg'ur tilini ifodalash odatida. Okay? Xo'sh, Mr. Holashda dedi, nimada tutqichida shu chamdonniki mening ismim bilan adresim bor bo'lgan bir belgi bor dedi. Deganda attendant nima dedi? Bir chamdonni kelib qarang. Is this case yours? dedi. Bu so'z ma'nosi bo'yicha tushunsak qarang. Bo'lsa bu chamdan sizningmi degan gap. Bu chamdan sizningmi degan gap ekan. Zada bu yours degan qanday narsa? Buni nimishqa is this your case deb dastlab men o'qiganda xato o'qib kechirim so'radim-ku, unda emas deb. Nimishqa is this your case demay is this case yours deb oladi. Nim taqvoning qarang, bu yerda bir tushuntirishimizga to'g'ri keldi. Ingliz tilida amaliyotda bu sizga tanishlik bir mazmun, lekin bugun bir pishiqlash bo'lib qoldi qarang. Kishilik almash deb mana bu sol tarafdagi birinchi tiqurliklarni deymiz qarang. I, you, he, she, it, we, they. Bular barliq almashlarningki bosh kelish almashlari. Barliq almashlarning bosh kelish almashlari. Men, sen, u deganimiz er kishidagi u, ayol kishidagi u, narsadagi u, aniki we degan biz go, they degan ular. Masalan, mana bu you ni ham sizgimi, ham sizlargimi ishlatamiz degan ma'noda bo'ldi. Qisqasi, sol tarafdagi tiqurliklar qanday bosh kelish almashlar yoki kishilik almashlar, okay? Xo'sh, o'tirdikmi tiqurdik uchun bo'lsa. Ingliz tilida bularni ikilik sifatlar deymiz. Ikilik sifatlar. Ikilik sifat qanday narsa bu qarang. My, your, his, her, its, our, their. Bu qanday narsa desangiz, keyiniga shu ma'lum bir narsa qo'shilib keladi. Masalan, my case deb, mening chamdanim deb. Tushunishlikmi? Maqolalarga yozmasam bo'ladi-ku. My case, your case, his case, her case, its case, our case. Narsning chamdan olmaydi-ku. Our case masalan bizning chamdan, their case ularning chamdani. Okay? Xo'sh, bizning gapning qisqasi o'tirdiki qo'rqanda igilik sifatlar deb ataladi ingliz tilida. Igilik sifatlar deb ataladi. Biz ingliz tilini o'rganayapmiz, Uyg'ur tilini o'rganmayapmiz. Shunga agar Uyg'urchaga mos kelmasa, ma'qul atash, uni to'g'ri tushunib turing. Ingliz tilida shunday ataladi. Okay? Ingliz tilida igilik sifatlar deb ataladi ma'la. Okay? Xo'sh, undan so'ng o'ng tarafga tiqurlikcha qarang. Bular igilik almashlar deb ataladi qarang. Igilik sifatlarni igilik almashlar farqlanadi. Igilik almashlar qaysilar undan olsa? Miningki, ya'ni yoki bosh kelish ayni ayga taqlid qilsa qarang. Ayningki mine bo'ladi, you'ningki yours bo'ladi, he'ning his bo'ladi, she'ning hers bo'ladi, it'ning its bo'ladi, we'ning ours bo'ladi, they'ning theirs bo'ladi. Bular sal g'ayri tuyuldi, dastlab o'rgangan chaqdim g'ayri tuyulgan, lekin hech qisi yo'q. Qarang, bu mundaq bularning ishlatilishi. Mine degani meningki degan gap. Masalan, u meningki deb to'xtatamiz. Keyiniga meningki bir nima ham demaymiz, falon narsa ham demaymiz. Demakchi, bu shu igilik almash degan naqsh shu. Ya'ni igilik almash degan shu
so'zdan chiqib turdi. Keyniga bir nima qo'shilib kelmaydi. Masalan, case'ni keyniga case deb olmaymiz. Masalan, mine case deb gap yo'q. Mine degandikilar shu case'ni o'z ichiga oldi. Meningki. Yours degandikilar case'ni o'z ichiga oldi. Lekin ma'lardan farqlandigini, o'tirdagi tiklardan, tikqurdikidan farqlandigini, o'tirdagi tikqurdikilarning keyniga ishlatamiz. Masalan, falan bir narsa deb, masalan, my case, mening chamdanim deb. Lekin minening keyniga chamdanim deb olganimiz yo'q. Mine desak meningki bo'ldi. Chamdanimni o'z ichiga oldi demakchi. Ma'ni bo'lsa videoni to'xtatib qo'yib bir ko'chirib oling. Ya'ni ayning igilik sufti my, igilik almishi mine, you'ning igilik sufti your, igilik almishi yours, he'ning igilik sufti his, igilik almishi his, she'ning her, hers, ikkisini takrorlamadim. Itning its, we'ning ours, they'ning theirs. Agar g'ayr tuyulgan bo'lsa, hech qisi yo'q, buni oldimizda yana jiq ishlatamiz, jiq pishilib ketasiz. Uzun gapning qisqasi, mine degan nima? Meningki degan gap. Hamda mishaga nima qilsak, tatbiq qilsak qarang, mine degan meningki, yours degan sizningki bo'ldimi? His degan uningki, hers degan uningki, its degan uningki narsa qartilgan. Ours degan bizningki, theirs degan ularningki va mishada sizning ismingizda tutilish tegishligingiz mine bilan yours. Chunki bugungi tekstda bugungi dialogda uchirganlari shular. Qarang, masalan, qarang bu yerda. Attendant nima deb so'radi? Is this case yours? Bu chamdan sizninkimi deydi. Javobda no, that's not mine. U bo'lsa emas meningki deydi. Bu chamdan sizninkimi deb so'rasa, yo'q. U mening emas, u meningki emas deb nadaatdi. Okay? Sizninkimi? Meningki emas. Sizninkimi? Meningki emas. Yours, mine. Tushunishlikmi? Bu yerda igilik sifat shaklini qo'llanmadi, mana bu. Igilik sifat degani o'tirdik, tik qo'rdiki. Ma shaklini qo'llanmadi, balki igilik almash shaklini qo'llanyapti. Okay? Ya'ni is this case yours? No, that's not mine. Buni yana bir xil savol, yana bir xil ifodalagan bo'ldi. Qanday deydi? Is this your case? Agar undan so'ragan bo'lsa, no, that's not my case yoki it's not my case deb javob beradi. Undan so'ramay qanday? Is this case yours deb so'radi. Shunga parallel bo'lish kerak bu. Nim deb so'rasa shuni javob beramiz. Masalan, yours deb so'ragan bo'lsa, mine deb javob beramiz. Amiyada emas bu, not bu. Shunga not mine deb javob beryapsiz bu. Okay? Buni yozmachi deb bersam, miyada qarang. Agar is this siz qo'yib nima qilay, siz qo'yib andan yozayman jumlani. Shu vaqtda tushunishlik bo'ldi demakchi, qarang. Is this your case? deb so'rasa, yes, it is my case. Yoki no, it is not my case deb javob beradi. Bu savolashlar tushunishlik bu. Is this your case? Yes, it is my case. Yoki no, it is not my case. Lekin hozir undan so'ramadim dialogda. Bugungi darsimizda dialogda. Is this case yours? deb so'radi. Javobda nima deydi? No, deb it is not mine deydi. Okay? Is this case yours? No, it is not mine. Yours deb so'rashqa mine deb javob beryapti demakchi. Balki parallel bo'lsin demakchi. Agar is this your case desa, yes, it is my case yoki no, it is not my case deb javob beramiz. Your case desa my case deb. Agar is this case yours desa, it is not mine. Ya'ni yours deb so'raganga mine deb javob bermaymiz demakchi parallel holda. Okay? Buni shunchalik to'xtalaylik. Qog'inni ketib o'rganib ketsa bugungi amaliyotda bugungi mashqda maxsus to'xtalgan shu haqda. Mushaqda mashq ishlaymiz eli. Qog'inni eli tushunib olasiz. Okay? Uzun gapning qisqasi attendant, ya'ni mulozim nima deb so'radi yoki kutkichi. Bu chamdan sizninkimi deb so'radi. Mr. Holman deb javob berdi. No, that's not mine. Yo'q, u meningki emas deb. Okay? Andan keyin attendant yana bir chamdanni ko'rsatdi Mr. Hallga. What about this one? What about siz bilasiz? Chu degan gap. Masalan, mauchu
yoki ma birisi degani ku. Ag'u emaskan, undas ma'uchu degandekchu. What about this one? Ma birisi deydi. Yoki ma'uchu deb olamiz ku. Deb bo'lib, this one's got a label. Ya'ni one ning kendiki pesh aslini deb olamiz, has got. Yani has ning qisqartmasi deb olamiz. Undas has got degan nimti bad. That's this one has got degan ma birisida bad degan gap bu. A label. Belge. Ma birisida belge var ekan degan gap bu. Demakchi, menikida belge var degan gapga qarata. Ma attendant hozir nima deb so'radi? Macho deb ma'noda belge var ekan deydi yoki ma birisida belge var ekan. Okay? This Mr. Hall deb javob berdi. Let me see it. Deb tushunamiz, let me see it. Men ko'rib baqay uni degan gap. Let me see it. Let me degan nimti meni bundamda qig'izing degan gap bu. Let degan qig'izish. Okay, let me degan shu meni qig'izing. See it degan uni ko'rishni. Meni mana uni ko'rgil qo'ying degandek bir gap. Bu gapni Uyg'urchada ravon qilib deymiz, men uni ko'rib baqay deb azoq bo'ldi. Let me see it degan. Okay? Attendant nima deb so'radi? What's your name and address? Sizning ismingiz bilan adresingiz nima deb so'radi. What's your name degan sizning ismingiz nima? What's your address degan sizning adresingiz nima deganga. Ikkisini yig'ib olganda what's your name and address? Ismingiz bilan adresingiz nima, yaqinda deb so'radi. Mr. Hall nima deb javob berdi? David Hall, 83 Bridge Street. David Hall degan o'zining ismi 83 Bridge Street deganmi? Bridge kodisi 83-nomer degan gap bor. Okay? Ismini deb berdi, adresini deb berdi. Bu gapga qarta attendant nima deb javob berdi? That's right, to'g'ri ekan deydi. That's right degan to'g'ri degan gap bu. D.N. Hall, 83 Bridge Street. Ismini takrorlaydi. Nimadiki? Belgidagi ismini. D.N. Hall degan Davidningki qisqartmasi N degan o'ttiranchi ismi bo'lsa, Hall degan familiyasi bo'lsa, ismi bilan nimani? O'ttiranchi ismini to'liq atashning hojati yo'q. Qisqartirib D.N. Hall deyapti. Buni tushunyapsiz, 83 Bridge Street. Bridge kodisi 83-nomer deganda deb bo'lib attendant nima deydi? Albatta bekor saqlab bermaydi-da, vujudga narsalarni. Pulga saqlab berdi, qarang, bunda deydi. £3.50 please. 3 fond sterling 50 pence deydi. 50 cent degandekchi, 50 pund degandek. Okay? Ya'ni yoki 3.5 fond sterling deb olsak ham bo'ldi. Okay? 3.5 fond sterling qanamsa yoki bagaysiz deganda Mr. Hall deb javob berdi. Yoki nima dedi? Here you are. Mana misal deganga, for here you are. Attendant dedi, thank you, rahmat, gap tugadi. Lekin Mr. Hall bunday dedi qarang. Hey. Uyg'ur tilidagi hey ga o'xshash gap. Okay? Mana bir odam chaqirganda ishlatadigan so'z bu. Hey degandek. Attendant nima dedi? What's the matter? Nima bo'ldi degan gap bu. What's the matter? Okay? Sizga to'liq chiqib deb what's the matter degan majburiy shakli. Kon darslarda, okay? Nima bo'ldi deb so'radi. Mr. Hall nima dedi? This case doesn't belong to me. Bu chamdan tava emas, menga degan gap bu doesn't belong to me. Agar menga tava bo'lgan bo'lsa nima deydi? This case belongs to me deydi. Hozir doesn't belong to me deganni bilyapsiz-ku, Doesn't nimaligini yoki not nimaligini bilasiz-ku, doesn't belong to me. Okay? Jumlaning egisi uchinchi shaxs birlik, ya'ni this case uchinchi shaxs birlik. Bu chamdan degan bir chamdan bor. Jumlaning egisi uchinchi shaxs birlik bo'lg'achqa, mana bu inkor jumlada, ya'ni bo'lishsiz jumlada doesn't deb kelyapti-ku, yordamchi fel does orqali. Buni bilasizku. Okay, agar bayon jumla bo'lgan bo'lsa, ya'ni bo'lishliq bayon jumla bo'lgan bo'lsa nima bo'ladi? This case belongs to me deb belongning keyiniga as qo'shiladi. Buni bilasizku, Okay? Deb bo'lib, you've given me the wrong case. Siz beribsiz menga xato chamdanni dedi. Xato chamdanni beribsiz degan gap bu. Oldingi this case doesn't belong to me degan hozirgi oddiy zaman, keyindagi you've given me the wrong case degan hozirgi bitgan zaman. Okay? Hozirgi bitgan zaman demakchi hozirgi bitgan zaman qanday ma'no oladi? Hozirgi nisbatan bitgan, shunday hozirgi ma'lum ta'siri bo'lgan ishda bir ish harakat bu. Hozirgi bitgan zaman ifodalangan ish harakat. Okay? Ya'ni men xato chamdanni berib qo'yibsiz.
ya'ni to'g'risini bering degandek gap chiqdi bundan. Okay? Xo'sh, dialogninki o'qilish ahvoli va ma'nosi yuqorida savdoshlar bu hisob emas. Bo'lsa o'zingiz ko'p qatam o'qib, ma videoni bo'lsa keniga yandirib, qayta anglab, qayta o'zingiz yezib tarjima qilib, hatto yodlab olsangiz texi yaxshi. Mumkin haqiqiy o'zingizning bilimiga aylandi. Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, her savolga javob berayotdik. Nima deb javob bersak bo'lar? Does Mr. Hall get his case back? Hall apandi o'zining chamdanini qaytarib ola olamdi? No, he doesn't. Deb javob bersak bo'ldi-ku. Does Mr. Hall get his case back? Hall apandi o'zining chamdanini qaytarib ola olamdi? Yo'q, u olmaydi degan gap. No, he doesn't. Okay? Demakchi, hikoyaningki oxirlashgan yerigacha o'zining chamdanini qaytarib ola oldimi? Olamidi degan gap chiqdi-ku. Shuning bilan bu savolning javobini shunday bergan bo'ldi. Okay? Agar qo'shilmasangiz bu savolga, bu xil javobga, bu xil javob berish usulimizga qoyil bo'lmasangiz, fikringizni o'sha darsning tagidagi inkas yozgan yerga yozib qo'yasiz. Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, dialog savoldoshlar, endi biz tez suratda qanday 98-dars, lesson 98 ninki mashqini ko'rib boqaylikmi qarab. Whose is it? Kimninki bo'lsa u yoki bu kimninki degan gap bu. Whose are they? Ular kimninki degan gap bu. Whose is it degan u kimninki, whose are they degan ular kimninki degan gap bu. Abiyam qilqa mine, yours, his, hers, ours, yours, theirs deganlarni maxsus mashq qilgan mashq kelmoq. Abiyam tushunishlik bo'lmagan bo'lsa, albatta meni tushuntirishim. Endi texnik tushunishlik bo'ladi qarang. Buni bunda bir mashq qilib o'taylik boshda. Mana bu jadval ichida nima deydi? Does this belong to me? Bu menga tegami degan gap-ku. Buni yana nima deb olsak bo'ladi? Is this mine? Bu meninkimi deb olsak bo'ladi-ku. Does this belong to me bilan bu meninkimi degan amaliyat does this belong to me bilan is this mine amaliyatda ma'nosi o'xshash-ku. Does this belong to me degan bu menga tegami? Is this mine degan bu meninkimi? Okay? Yani so'xshash ikki xil deyilyapti. Okay? Ikkinchi masalan siz yoki sizningki yoki sizga tava degan misolni ko'rib baqsak qarang. Does this belong to you? Bu sizga tavami? Is this yours? Bu sizninkimi? Okay? Does this belong to him? Bu uningga tavami? Akishi qartilgan. Is this his? Bu uninkimi? Does this belong to her? Bu uningga tavami? Her degan ayol kishidagi u, uningga. Okay? Is this hers? Bu uninkimi? Yadingizda abiyam men ko'rsatgan jadvaldagi mushlar shu. Okay? I-ninki mine, you-ninki yours, he-ninki his, she-ning hers, it-ning its, we-ning ours, they-ning theirs. Shunga o'xshash. Xo'sh, shunda davomli ko'raylik. Do these belong to us? Bular bizga tavami? Are these ours? Bular bizninkimi? Do these belong to you? Bular sizlarga tavami? Are these yours? Bular sizlarninkimi? Do these belong to them? Bular ularga tavami? Are these theirs? Bular ularninkimi? Okay? Mana shunday ishlatildi jumlada demakchi. 1 sekund mishadi yoki 1 sekund emas, 1 minut. Mana shu videoni to'xtatib qo'yib, bir o'zingiz bir jim turib, o'zingiz bir kuzatib chiqsangiz, boshdan ko'rib chiqsangiz, texnik tushunishlik bo'ldi. Undan so'ng biz mashq qatorida qanday tuvandagi mana 12 dona misol bilan bir ishlab boqaylikmi qarang. Mana oshqushlarga keys. Undan so'ng men so'rab javob berib boqay qarang. Do these keys belong to you? Ma oshqushlar sizga tavami? Javob: Yes, they do. Ular shunday demakchi, ular menga tava demakchi. Yana bir qatam, do these keys belong to you? Yes, they do. Yoki ikkinchi xil so'rash usuli. Ikkinchi xil degani men uni so'rash usuli qarang. Are these keys yours? Bu oshqushlar sizninkimi? Yes, they are. Ular shunday demakchi. Okay? Yuqorqi ikki xil savol shakli va javob shaklini tushundingizmi? Men yana bir qatim birinchisiga tatbiq qilib, qolganini o'zingiz ishlaysiz. Men faqat ismlarni o'qib bermay,
ishlashni o'zingiz ishlaysiz jumlaga selib qarang. Ma birinchi rasm yana bir qatam qarang. Do these nimishqa does emas do chunki oshqushlar, ular, they shuning uchun do keladi-ku. Buni tafsili tushuntirmasam bo'ldi, qarang. Do these keys belong to you? Yes, they do. Yoki are these keys yours? Yes, they are. Okay? Dalsa ikkinchisini envelope yoki letter deyli. Envelope degan convert qol, letter degan xat, salom xatdagi xat. Qarang. Does this letter belong to you? Bu salom xat sizga tegadimi yoki is this letter yours? Bu salom xat siznikimi? İşlemeyi deb turib, ishlatib qoldim. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 bilan o'zingiz ishlaysiz. Uchinchisini nima desak bo'lar? Clothes. Ko'ylak bir ishdan va bular yig'ib yo'g'apganda clothes deymiz-ku, kiyim-kechaklar. Qanday ishlashni bilasizlar? Men oshqushlar, ya'ni ko'plikka birini tuzab berdim, letter birlikka birini tuzab berdim. Qolganini o'zingiz ishlaysiz, tadbiqlab turib, okay? Uchinchisi clothes. Dördüncüsü passport. Beşincisi tickets. Altıncısı watch. Yedincisi flowers. Sekizincisi boat. Dokuzuncusu book. Onuncusu hammers. Hammer degan bolqa, hammers bo'lsa bolqalar bo'ldi. 11-si car, okay? 12-si pens, qalamlar, okay? 12-sini ishlab beray bo'pti bir qatim. Diqqat qilinglar. Do these pens belong to you? Yes, they do. Yoki no, they don't. Desangiz bo'lardi. Yana bir xil so'rash savoli. Are these pens yours? Yes, they are. Yoki no, they aren't. Okay? Yuqoriqilar og'zaki mashqlar savollashlar endi yozmish mashqlarni bir ko'rib o'taylik qarang. Written exercises qarang. A. Complete these sentences. Jumlalarni oyoqlashtiringlar degan gap qo'y yoki tugitinglar, okay, to'liqlanglar. Example'da this dress belongs to my sister. Bu ko'ylak tava mening singlimga yoki achamga. Ya'ni bu ko'ylak mening achamga tava yoki singlimga tava degan gap qo'y. Buni it's hers deb o'zgartirganmiz. Bu uningki deb. O'zgartiramiz, qolganlarni albatta o'zgartiramiz. Men birinchisini o'zgartirib bermay qarang. Yani birincisini ishlab beraman. These things belong to my husband. Ma'u narsalar tava mening yo'ldoshimga. Nimishqa belong deb keldi, nimishqa as yo'q belongning kenda chunki to these things ma'u narsalar. Ular they'ga tang. Ya'ni ko'plik ism jumlaning egiz bo'lib turadi. Shuning uchun fe'lning keniga as kelmaydi. Ya'ni uchinchi shaxs ko'plik uchun xizmat qilgan fe'llarning keniga as kelmaydi. Buni bilasiz. These things belong to my husband. Qisqasi bu jumlaning ma'nosi narsalar mening yo'ldoshimga tava degan gap-ku. Buni bunday o'zgartirmay qarang. They are his. His degan nimati? Yodingizda bor. X'ninki igilik almash shaklini hizdi. Albatta igilik sifat shaklimi his. Biz hozir bilganki darsda qanday igilik almash shakliga asosli kuchimizni igilik almash shakli qaratyapmiz. Okay? Xo'sh, shunda olsa, yana bir qatim dey boshdan. These things belong to my husband. Buni qanday o'zgartirganman? They are his. Okay? Qolganini ishlayapmiz, bo'pti, ikkinchisini ishlab beraman, qolganini o'zingiz ishlang. Qarang. This coat belongs to me. Bu palto menga tava degan gap-ku. It is mine. Nimishqa mine ni ishlatma? Chunki I ninki igilik almash shakli nima? Mine. Okay? Tushundingizmi? Qolganini o'zingiz ishlayolasiz. Bni ko'rib boqaylik. Answer these questions. Va savollarga javob beringlar degan gap. Example-da qarang. Are these your keys? Ma'ular sizlarning yoki sizning. Ma'ular sizning oshqushlaringizmi degan gap bu. Yes, they are mine. Ular meningki. Okay? Are these your keys? Ma'ular sizning oshqushlaringizmi? Yes, they are mine. Ular meningki. Deb bo'lib, they belong to me. Ular menga tava debdi. Yana bir misolda, is this John's letter? Bu Johnning xatimi deydi-ku. Javob, yes, it's his. U uningki deb bo'lib, it belongs to him. U uningga tava debdi.
Are these my clothes? Bular mening kiyimlerim mi? Yes, they are yours. Ular sizninki. They belong to you. Ular sizga tava deydi. Undan so'ng mushlar asosan tuvandikilarni ishlaydi ekanmiz. Ishlayolamiz, albatta ishlayolasiz. Birini ishlab turmay qolganini o'zingiz ishlaysiz, okay? Birinchisi, is this Jane's passport? Bu Jane'ning pasportimi dedi. Javob nima? Yes, it's hers. Yes, it's hers. Hers degan nimati? She'ning igilik almas shakli. Hers. Igilik supa shakli emas, igilik almas shakli qarang, ha? Okay? Yes, it's hers deydi. It belongs to her desam to'g'ri bo'ladimi? It belongs to her. U uningga tavadi. Belongs to her. Qolganlarni ishlayolamiz? Albatta ishlayolasiz. Amal bor ishlang. Anandan keyin qandoq qaytib kelsangiz, biz qandoq keyingi darsda yangi dars o'rganamiz. Undan so'ng darsimiz mushakchi bo'lsin. Sizga ko'p rahmat. Yana davomli qilishqaysiz. Thank you very much. See you tomorrow.